بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, aka uka, opa singillar, bugun inshaalloh biroz qisqaroq Al-Fiqhul Akbar kitobining sharhi to'g'risidagi darsimizni boshlab qo'yamiz. Allohga hamdlar bo'lsin, biz ba'zi safarlarni o'tkazib yana o'zimizni yurtimizga qaytib keldik. Ilmiy suhbatimizning 30-chi darsi ekan bugun. Inshaalloh shu dars to'g'risida gaplashamiz. Bugungi darsimiz inshaalloh al-qado wal qadar min sifatillahi al-azaliyya. Qazo va qadar Alloh subhanahu va taoloning azali sifatlaridan ekanligi to'g'risida gaplashamiz. Qazo va qadar masalasi to'g'risida barcha aqida kitoblarimiz, matnlarimiz juda ko'p tafsili yoki ijmoli mavzularni o'rtaga qo'yishgan. Aqida kitoblarimizda, masalan, Aqidatut Tahoviyda deylik, yoki Amoli degan kitoblarimiz bor. Bir qancha aqidaga tegishli matnlar va sharhlar bor. Ulamolar qazo va qadar masalasiga alohida bob ajratishgan. O'sha bobni ba'zilar tafsiliy bayon qilgan, ba'zilar ijmoli bayon qilgan. O'zi asli mavzuga kirishishdan oldin qazo va qadar masalasi mavzusi o'ta nozik ekanligini, bu masalalarda sog'lom, salomat bo'lgan qalb egalari chuqurlashmaslikni ixtiyor qilishlarini belgilab aytib qo'yish kerak. Qazo va qadar masalasida chuqur kirishlikka harakat qilayotgan odam o'zini taftish qilish kerak. Birinchi, nimaga? Insonning qalbida biroz bemorlik bo'lsa, ya'ni haqiqatni qabul qilmaslik ma'nosida bemorlik bo'lsa, aqli nomunosib narsalar bilan zararlangan bo'lsa, u insonda falsafiy ya'ni kasallik yuzaga chiqadi va qadar va qazo masalasiga chuqurlashishlikni xohlayveradi. Xohlayveradi, bilgisi kelaveradi, o'shani orqasidan yurgisi kelaveradi va nimaga degan savollarni o'ylab topishlikka harakat qilaveradi. Bu qadimdan shu bugungacha kelgan ulamolarimiz ittifoq qilgan masala, qadar va qazo masalasida yo'ldan adashgan toifalarning barchasida topilgan kasallik. Buni avval bilib qo'yishimiz kerak. Buni bilganimizdan keyin ahli sunna va jamoa ulamolarining tarix mobaynida qazo va qadar masalasida insonning qalbi xotirjam bo'ladigan mavzuni bildirganlari qadar inshaalloh mavzuni bildirib o'tamiz. Musulmon odam, qalbi sog'lom odam, illa man atallaha biqalbin salim, Allohning huzuriga sog'lom qalb bilan borib najot topadigan toifa, qazo va qadar masalasida ulamolarimiz bildirgan mavzuga kifoyalanishligi ularning najotining sabablaridan biri hisoblanadi. Shuning uchun qazo va qadar masalasidagi nozik nuqta, nozik mavzularni muxtasar shaklda ochishlikka harakat qilamiz. Abu Hanifa rahimahulloh Al-Fiqhul Akbar kitoblarida aytadilarki, Bismillahirrohmanirrohim, val qado val qadar. Qazo va qadar deb boshlayaptilar. Qazo bilan qadarning ma'nosi to'g'risida, ya'ni ulamolar qazo bilan qadarning ta'riflarini ikki xil ma'noga yuvishgan. Birinchisi القضاء والمراد بأحدهما الحكم الإجمالي والآخر التفصيلي. ulardan bittasini ijmoliy ma'no deyishgan, ikkinchisini tafsiliy ma'no deyishgan. Ya'ni qazoga ma'no aytganlar ba'zan qadarga, qadarga ma'no aytganlar ba'zan qazoga ma'no aytishgan. Bu o'rtasidagi ixtilofga kirishmaymiz. Lekin xulosa qilib aytganda, qazo masalan qazo bu ijmoliy hukm deyishgan. Ijmoliy hukm nima? Alloh subhanahu va taolo butun borliqni yaratishdan oldin qalamni yaratdi.
va qalamga aytdiki, yoz dedi. Qalam barcha narsalarni yozdi. Lavhul mahfuzda u kitobat bo'lib bitildi. Ana shu bitik qazo deyiladi. Bu ijmoliy ma'nosi. Qazo degani Allohning sifatlaridan bir sifat va bu o'sha barcha borliqdagi koinan mankan nima kim qanday sodir bo'ladigan hamma narsani yozilishligi ijmoliy suratdagi yozuvni qazo deydi. Tafsiliy degani o'sha ijmoliy qazo ya'ni yozilgan lavhul mahfuzdagi narsa nuqta virgulgacha hayotda joriy bo'lishi, miqdori bilan hayotda joriy bo'lishligini nima deyiladi? Qadar deyiladi. Bu ikkala ta'rifni teskarisiga aytganlar ham bor. Qadar lavhul mahfuzda miqdori qanchalarga yozilgani, qazo insonlar buni boshidan o'tkazgani degani. Qazo degani o'zi tugadi degani. Bir ishni o'tkazsangiz, boshingizdan o'sha ish sodir bo'lib o'tsa, siz qazo qilgan bo'lasiz. Masalan, inson dunyodan o'tsa, qazo qildi deymiz. Nimaga? Chunki hayotni yashab o'tdi u. O'tganligi uchun. Yoki namozni qazo qildi, vaqtini o'tkazvordi. O'z vaqtida o'qimadi, o'tkazvordi. Qazo deydi buni ham. Insonning boshidan o'tgan hodisalar hammasi qazo deyiladi. Qadar o'sha insonning boshidan o'tkazayotgan narsalarning miqdori. Biz nechta nafas olyapmiz, qanday dunyoda hayot kechiryapmiz va bir qancha bunga o'xshagan miqdorlar bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar." Albatta, biz deydi Alloh taolo, har bir narsani miqdor bilan yaratdik deydi. Mana bu qadarning Alloh tomonidan yozilganiga oyatdan bir dalil. Endi mutazilalar, biz ahli sunna val jamoaning aqidasini qabul qilgan insonlarmiz. Shuning uchun ahli sunnaga har doim maydonda hujum qilgan mutazilalarning fikrlarini o'sha mavzuning tepasida o'rganib ketishimiz kerak. Mutazilalar nima deydi? Aytadiki: "Law kana al-kufru bi qada'illahi ta'ala lawajaba ar-rida bihi, li'anna ar-rida bil qada'i wajibun wal lazim batil, li'anna ar-rida bil kufri kufrun, fathabata anna al-kufra laysa bi qada'illahi, falam takun jami'u af'ali al-ibadi bi qada'illahi ta'ala." Bu keyingi gap ekan. Demak, mutazilalar aytadiki, agar qazo Allohdan bo'lsa, biz qazo va qadar Allohdan deymiz. To'g'rimi? Miqdorni ham Alloh belgilagan, boshimizdan bo'lib o'tgan hamma ish Allohning qazosi bilan bo'ladi. Mana shu gapdan kelib chiqib, mutazilalar nima dedi? Qazo agar Alloh tarafidan bo'lganda edi, u kofirning kofir ekanligiga Alloh rozi bo'lgan bo'lardi. Kofirning kufriga Alloh rozi bo'lishligi yoki umuman kofirning kufriga biz qazoga rozi bo'lishimiz kerak. Alloh yaratgan bo'lsa, qazoga rozi bo'lsak, kofirning kufri ham qazo ham bo'ladi va unga biz rozi bo'lsak, kufriga kufr roziligi odamni kofir qiladi. Shuning uchun bu botin narsa yuzaga chiqdi va bu qazo Allohdan emasligiga dalil deydi. Mana shu joyda mutazilalarning Qur'on va sunnatdagi dalillarni bir chekkaga surib, aql bilan ahli sunnaning aqidasiga hujum qilganligini ko'rsatadi. Hozir bular bir fikrni aytib, natijani o'zlarini aql bilan keltirib chiqardi. Kufrga rozi bo'lish kufrku. Shuning uchun qazo Allohning yozuvi bilan bo'lmaydi. Inson o'zi ixtiyori bilan, inson o'zi kuchi bilan, qudrati bilan kufrni keltiradi deydi. Mana bu lozim botil hisoblanadi. Ya'ni bir narsani lozim qilib olishik botil hisoblanadi deydi. Demak, sobit bo'ldiki, kufr Allohning qazosi bilan bo'lmaydi deydi ular. Lekin Ahli sunna val jamoa aytadiki, bandalarning barcha fe'l
afallari qilayotgan ishlari, biz banda o'laroq boshimizdan o'tkazayotgan hamma ishlarimiz mo'minligu nauzubillah kofirlarning kufriyu fosiqlarning fisqiyu hammasi Allohning qazo va qadaridan g'olib bo'lolmaydi. Allohning qazosi Allohning qadari bilan boshidan o'tkazayotgan bo'ladi. Shu joyda yana bir narsani to'g'ri tushunish kerak. Boshimizdan o'tgani hammasi qazo qadar sifatida iymon keltirishimiz kerak bo'lgan narsalar. Bundan keyingi bo'lajak narsalarda ham bo'lajak narsalar qazo va qadardan g'olib bo'la olmaydi. O'zimizcha bir narsa ya'ni mubosharatan qilib keta olmaymiz. Ya'ni bu degani hozir buni tafsiloti keladi. Biz qaysi joyda javobgarlikka tortilamiz? Nima sababdan bu amallarda Allohning huzurida javob beramiz degan savolga javob keladi. Ahli sunnaning javobi. فَمَدْفُوعٌ بِأَنَّ الْكُفْرَ مَقْضِيٌّ لَا قَضَى Ahli sunna val jamoaning e'tiqodida kufrga rozi bo'lish, kufrga rozi bo'lish bilan kufr amalga rozi bo'lish o'rtasida farq bor. Maqdi degani bir insonning bajargan narsasi. Qazo Alloh taolo yozib qo'ygan narsa. Alloh yozib qo'ygan narsa bilan banda tomonidan sodir bo'layotgan ish orasida farq bor. Mu'tazilalar aytganidek, biz Allohning qazosiga rozi bo'lib, kofirning kufriga rozi bo'lgan bo'lmaymiz. Biz Allohning qazosiga rozi bo'lamiz, kofirning kufriga rozi bo'lmaymiz. Mana shu o'rinda banda tomonidan ixtiyor bilan sodir bo'ladigan amal borligi yuzaga chiqadi. Banda o'zining ixtiyori bilan tanlashi mumkin bo'lgan amallar yuzaga chiqadi. Va rido innama yajibu bil qado dunal maqdi. Ahli sunna shu. Biz qazoga rozi bo'lamiz. Qadar va qazoda, qazoi qadarda nima yozgan bo'lsa, Alloh boshimizdan bunga rozi bo'lamiz. Lekin kofirning kufriga rozi bo'lmaymiz. وتوضيحه ان الكفر له نسبه اليه سبحانه وهي كونه خلقه على مقتضى حكمته الله تعالى kufrni yaratdi deganimizda bir nisbat jihatida Alloh taolo kufrni yaratishligini tushunishimiz kerak. Qanday tushunishimiz kerak? Alloh subhanahu va taolo o'zining irodasida adolatli bo'lgan zot. Masalan deylik, bir kofir qalbi buzuq kufrni xohladi. Kufrga urundi. Kufrga harakat qildi. Yoki zinokor zinoga urundi. Zinoga harakat qildi, reja tuzdi. Yoki o'g'ri o'g'rilikka urundi, harakat qildi, reja tuzdi. Bu rejalar, bu harakatlarni Alloh subhanahu va taolo uning harakati, rejasi, tanlovi urinishiga ko'ra yaratib bermasa, zulm qilgan bo'ladi. Ya'ni bandani boshqaruvini o'zi bandaga ixtiyor sifatini qo'ymasdan turib unga yuklagan bo'ladi va bunda imtihon degan narsa mutlaqo yer yuzidan ko'tarilib ketadi. Banda bir narsani xohlasa, o'sha xohlagan narsasini yaratib berishlik nisbatida Alloh subhanahu va taoloning qazo va qadarida kufrga yozilganligini tushunamiz. Lekin kufrni qilgan odamni jazolashligi, zinoni qilgan odamni jazolashligi, o'g'rilik, fisq, zulm, bunga o'xshagan nifoq amallarini jazolashligini payg'ambarlari orqali bildirdi. Unga harakat qilganlarga yaratib beraverishligini adolat yuzasidan Allohga nisbat beriladi, lekin uni qilgan odamlarni jazolashligi bilan adolatini qoyim ekanligini ham bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo kofirni kufrga uringanligi yoki zoniyni, zinokorni zinoga uringanligida o'shanga erishishligini yaratib berishligi Allohning ilmi qazosiga, hikmatiga aloqador ish bu. Nimaga bunday qildi desa, Alloh taologa nisbatan aytiladiki, fa innahu malikul mulk. Yatasarrafu fihi kayfa yasha.
mülklər içində malik padişahlərinin padişahı bugən zat. Padişahlərinin padişahı bugən zat özünün mülkidə haqlıqan işini qılədi. Yəfəlu mə yurid. Yəfəlu mə yəşə. La yus'alu amma yef'alu ve hum yus'alun. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde Allah subhanahu ve ta'ala'nın malikul mulk ekanligi, padişahlarının padişahı, varlık mulkinin barchasining egesi, yegane hukumdarı ekanligi ve o kılıyetken işleri de hiç kaçan bendelerine zulüm kılmasakan, lekin bendeleri tamamından cinayet, zulümge bulgen urunuşligini yaratıp berişligi onun hikmetinin takazası ekanligini bildiradi. Bunu yaxşı anglab tushunib olishimiz kerak. Nimaga bunday qildi? Nima uchun bunday qildi degan masalalar insonni o'sha o'zining aqliy doirasi yetmaydigan joyda sarson sargardon bo'lishga olib keladi. Mu'tazilalar nima dedi? Kufrni Alloh yaratmaydi deyishdi. Biz aytamizki, kufrni ham Alloh yaratadi, lekin kofirni Alloh jazolaydi. Nimaga? Kofir shu kufrga uringanligi uchun uning urinishiga imkon beraveradi. Lekin kofirga kufrdan qaytishlik, tavba qilishlik va kufrning oqibati abadiy jahannam ekanligini bildiradi. Dunyoning imtihon maydoni ekanligining hikmati shunda. Nima uchun unga imkon beradi? Hammasini kufrga harakat qilsa to'xtatib qo'ya olmaydimi? Qancha-qancha musulmonlarga kofirlar zulm qilyapti, ularni bir kechada paşağını çıkarıp koyalmaydımı degen savallar bizim akli dairemizdeki tasavvurumuzdan kep çıkan narsa xalas. Biz özümüzün köz dairemizdeki narsa bilen xulasalayımız gəbni. Allah Ta'ala o narsanı qaza ve qadar hikmetini özünün ilmi azalisi hudud çekere bilmeydigen ilmi azalisi bilen belgileydi. Bana şu zamanlarında bilişimiz gerek. Endi kufrga rozi bo'lishlikning ikkinchi nisbati bor. U qanday nisbat? Yana yuqorida aytibdilarki, la yatadarraru bi shay'in kama la yantafi'u bihi. Alloh taolo kofirning kufrini yaratib berishligi, zinokorning zinoga bo'lgan urunishligiga imkon berishligida zarar ko'rmaydi. Alloh taoloning mulkida zarar yo'q. Alloh taolo bundan manfaat ham ko'zlamaydi. Butun dunyo bir bo'lib, qalbi eng taqvodor odamning qalbi bilan bir xil bo'lib, Allohga ertayu kech ibodat qilsin, Alloh subhanahu va taoloning mulkiga zarra qadar foyda qo'sha olmaydi. Alloh taologa foyda yetkaza olmaydi. Butun dunyo bu dunyodagi eng zolim kofir odamning qattiq qalbi bilan birlashib hammasi Allohga nisbatan urush e'lon qilsin, kufr yo'liga harakat qilsin, zino, fahsh, harom ishlarni qilsin, Allohning mulkiga zarra qadar zarar yetkaza olmaydi. Bu ma'noda Alloh taolo azob, ya'ni bir bandani azoblasa, uning oqibatidan qo'rqmaydigan zot. Biz bandamiz, masalan, ba'zi odamlarga kuchimiz yetadi. U bilan o'rtada ozgina sammanga borib qolsak, borib pachag'ini chiqarib qo'yishlikka kuchingiz yetadi, duhingiz ham yetadi, lekin uni oqibatini banda o'ylaydi. Buning oqibatini nima menga reaksiya bo'lar ekan, nima menga qarshi hujum bo'lar ekan deb o'ylaydi. Hujumga kuchim yetadimi, yetmaydimi? Buni o'ylashlik bandaning zaifligidan dalolat. Manaman degan podshohlar ham hattoki dunyoning podshohlari o'zlarining muxoliflari bilan bo'ladigan muomalalarda har doim ishning oqibatini o'ylab reja tuzadi. Nimaga? Men podshohman, xohlaganimni qilaman deya olmaydi. Alloh subhanahu va taologa bo'lsa, ibodat bilan ham biz foyda keltirmaymiz. Ibodat o'zimizga foyda. Jinoyat, kufr, zulm qilish bilan ham zarar yetkaza olmaydi hech kim. Nimaga? Zulm, kufrni Alloh subhanahu va taologa nisbatan zarari yo'q. Odamlar zaryadga uchib qolyapti. Buni qo'shib qo'yaylik.
Elhamdülillah. Demek Allah Teala kufrunu yaratıp verişliği de kufurdan, kafirden korkmaydı. Müminin imanını telleş akıbetindeki menfaatlerden Allah Teala menfaatlenmeydi. Yani müminlerge yordam verip kafirlerini üstüden uruş ilan kıldırıp onlarını paçakını çıkartırmaydı Allah Teala. Allah Teala bu neka sıfatlik zatmaz. Allah Teala adaletlik hükmü de galip bugün zat. Şimdi mutezilelerge raddiye devam eti yaptı. Ali Yukarı Rahimahullah eti yaptılar ki küfürünün yana bir başka nisbeti var. Bu nisbet ne mi? وَلَهُ نِسْبَةٌ اُخْرَى اِلَى الْمُكَلَّفِ Mükellefke nisbeten küfür düşüncesi hem var. وَهِيَ وُقُعُهُ سِفَةٌ لَهُ بِكَسْبِهِ وَخْدِيَارِهِ Mükellefke tegişli bölgen küfürünü ne mi deyimiz? Onun kesbi ve onun ihtiyarı bilen sadır bulu yetkenlerse. Ben de kasıp, ben de bir kesbini kılarken o şey kesbinin neticesi de hasıl bulgen nerseni Allah Teala yaratadı. O kesbini kılıcı özü kesbine cevap gel. Bendenin küfürge tüşlüge onun kesbi ve ihtiyarı bilen boladı. Demek biz küfürünü, küfürge razı mesmiz degenimizde mükelleften sadır bulgen küfürüne itemiz. Mükellef kim? Aklı hoşu cahide, ibadet onge farz bulgen insange iteledi. والاعتراض واقع عليه في فعله bizni e'tirozimiz o'sha kasbning kasbi orqali ixtiyori orqali sodir bo'lgan kufrga nisbatan e'tirozimiz bor. Kofirning kufriga e'tirozimiz bor. U kufrni tanlar ekan undan sodir bo'lgan, hosil bo'lgan, yaratilgan fe'l hodisada bo'lib o'tgan fe'l. Masalan, Fir'avnning Fir'avn bo'lib dunyoda o'zidan keyingilarga ibrat bo'lib qolishligini Alloh taolo qazoda yozgan edi. Lekin o'sha Fir'avn Fir'avnlik siyosatini tanlab, ming turli xilalar bilan Fir'avn maqomini ixtiyor qilib, shuni kasb qilganligi uchun qiyomatda u javob beradi. لأنه أسخط مولاه واستحق العقوبة الدائمة في عقباه. او Fir'avn yoki zolim yoki zinokor yoki kofir Alloh subhanahu va taologa nisbatan g'azab qildi, ya'ni Allohga nisbatan qildi u jinoyatini va oxiratda abadiy bo'lgan jahannamga mustahiq bo'ldi, haqli bo'ldi. Xulosa shu: va hada va man radiya bi kufri nafsihi faqad kafara ittifaqan. Mana shu joyda ulamolarning, aqida ulamolarining, ahli sunnaning ixtilofi bor bir masalada. Inson o'zi kufrning o'ziga rozi bo'lishligi. Kufrning ayni o'ziga kofirligini yaxshi ko'rishligi, kufrni o'zini yaxshi ko'rishligi, kufrga rozi bo'lishligi kufr bu. Bunda ittifoq bor, ulamolar ixtilof qilmaydi. Ahli sunnaning barcha ulamolari kufrga rizo kufr deydi. Mu'tazilalarga radd etyapti bu joyda. Lekin va man radiya bi kufri g'ayrihi fa fihi ixtilof al mashayikh. Boshqa odamda kufr sodir bo'lishligini yoqtirishligi, boshqa odamning kofir bo'lishligini xohlashligi, u odamni kofir bo'lishligida ixtilof bor. Ya'ni kofir bo'lmaydi degan ulamolarimizda Qur'oni Karimdan dalillari bor ekan. والاصح انه لا يكفر بالرضا بكفر الغير صحيح gap shu ulamolar o'rtasidagi ixtilofdan ahli sunnaning ulamolari o'rtasidagi ixtilofdan boshqa bir odamning kofir holda o'lishligini xohlash kofir bo'lib Alloh uning qiyomat kuni azobini bersa-da bu kofir badbahni dunyoda qilgan zulmini qiyomatda men ko'rayin bu qiynagandik, buni ham qiynalishligini ko'rayin deyishlik kufr emas ekan. Boshqadagi kufrni o'zini yaxshi ko'rishlik kufr bu. Kufr amalini o'zini yaxshi ko'rishlik kufr. Lekin boshqa odamda kufr bo'lishligini xohlashlik kufr hisoblanmaydi. Nima shart bilan? O'shani intiqomini Alloh taolo olsin uchun degan ma'noda.
Tatarxoniye degan bizde Hanefilerin meşhur fetva kitapları var. Şunda bana şu masada ki gene gel. Ve bunu Musa aleyhissalatu vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'de kelgen duaları bilen delil kılıç gene gel. Musa aleyhissalatu vesselam o takattık zulüm ağırlaşıp gitken de Fir'aun ve onu askerlerini duayı bat kıyarlar. Uşa duayı batta ularının kalplerini katıp kalışligini, iman ularga nasip kılmasligini dua kıyarlar. Etkiler ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. صدق الله العظيم. Ey parvardigara, mana bu zolimlarni deyaptilar. Hum bu Fir'avn va uning askarlari. Fir'avn va uning askarlarining mollarini o'chirib qo'ygin. Vatmis o'zi mollarini yo'q qilgin. Zulmning aksari birodarlar, kambag'al odamlardan sodir bo'lmaydi. Zulmning aksari, zolimlarning tug'yonining aksari moli dunyosi ko'payganda boshlanadi. Moli dunyosi ko'paygan odam shayton bilan Haq subhanahu va taoloning buyrug'i o'rtasida o'ta nozik imtihonga tushib qoladi. Shuning uchun moli dunyoni ha deb xohlayverishlik, molu dunyoyim bo'lsa yaxshi bo'lardi degan orzuni qilaverishlik har doim ham to'g'ri emas. Illo bitta jihatdan molu dunyoni orzu qilsa bo'ladi. Qaysi jihatdan? Allohim, menga ham molu dunyo bersang u, men seni roziliging yo'lida bu molu dunyoni sarflasam degan sodiq niyat bilan bo'lsa bo'ladi. Bundan boshqa, molu dunyoyim bo'lsa-yu, falonchidan faxrliroq kiyim kiysam, pistonchidan ko'ra yaxshiroq uchastka qursam, falon joyda falon odamlarni pachag'ini chiqarsam, undoq qilsam, mundoq qilsam deb boshqa barcha orzu havaslarni qilsa, u moli dunyosi bilan fir'avnlashib boradi. Chunki moli dunyo fir'avnni fir'avn qilgan narsalardan biri. Moli dunyo Qorunni Qorun qilgan narsalardan biri. Asosiysi ya'ni shuning uchun Musa alayhissalom duoyi batni ularning moli dunyosini yo'qqa chiqardan boshlayaptilar. Robbana atmis ala amvalihim washdud ala qulubihim. Ularning qalblarini qattiq qilib qo'ygin. Qalbi qattiq bo'lishlik ham duoyi bat ekan bu. Ya'ni bir jamoani qalbini qattiq bo'lishligini duoyi bat qilishlik ne kadar bu shiddatli narsa ekanligi, ne kadar bu xavfli, qo'rqinchli narsa ekanligini bilgan odam qalbi qattiq odamning shu qadar qo'rqinchli ekanligini bilsin. Qo'rqinchliligi oqibati qo'rqinchli ekanligini. Haq subhanahu va taologa qo'rqinchli hech kim yo'q. Qalbi qattiq odamlar dunyoda eng oqibati xunuk odamlar bo'ladi. Qalbi yumshoq odam, ko'zidan yosh oqadigan odam, yetimning boshini silay oladigan odam, ojiz, och, kambag'al, beva bechorani ko'rganda uyda uyqusi kelmasdan kechasi borib ularga yordam beradigan odam dunyoda ham oxiratda ham rahmatga sazovor bo'lgan odam hisoblanadi. Shuning uchun Musa alayhissalom washdud ala qulubihim. Nimaga? Qalblari qotsa, iymon bularga kirmasa, Allohning azobiga ro'baro' bo'lsa deb duo qilyaptilar. Fala yu'minu. Qalbi qattiq odamga bas iymon keltirmasin ular. Iymon keltira olmasin. Qalbi qattiq odam iymon keltira olmaydi. Hatta yarawul azabal alim. Hatto shu holda alamlantiruvchi azobni ko'rsinlar. Mana bu duo boshqada kufrning sodir bo'lishi, ya'ni shunga ya'ni mustahiq haqli ishni qilgan, zulmni cho'qqisini dunyoda amalga oshirgan odamni Musa alayhissalotu vassalom qalbini qattiq qo'yishligini, iymon keltira olmay qolishligini, kufr holda Allohning azobiga uchrashligini duo qilyaptilar. Mana shu asah gap ekan, boshqada bu narsani hosil bo'lishligini so'rashlik kufr hisoblanmaydi. Demak, mana shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Wal mashi'atu wal qada'u wal qadar min sifatillahi al-azaliyya wal mashi'atu sifatuhu fil azal bila kayf. Abu Hanifa rahimahulloh shunaqa deydilar. Mashi'a
أي الإرادة المتعلقة بها، يعني مشيئة خاخش إرادة تعلق لي مثلا. يعني قايتتان كذكرت لي أبو حنيفة رحمه الله بنا سببا كيرت لدلال صفاته في الأزل بلا كيف. دماء قضاء قدر ومشيئات إرادة الله نين اسم صفات لاره برشاس الله نين أزلي صفات لاره دندر بلا كيف. Keyfiyeti yok. Yani keyfiyeti yokmaz. Keyf yani keyfiyeti yok. Bende onun keyfiyetige künhige itibar almaydı. Ay bile vasfin lidhalikel amel. Bana şu amellerini bana şu ameller sebepli sıfat hasıl kıladigen sıfatmez. Mesela deyelim Allah Ta'ala halık zat. Xaliq Allohning sifati bo'lar ekan, yaratilgan narsalar sababligina xaliq deyilmaydi. Xaliq Allohning azali abadiy sifati bilay kayf. Wal ma'na anna hadhihi sifat sabitatun bil kitabi was sunnati illa annaha mutashabihatu sifa majhulatul kayfiyya kasairi sifatihi al-aliyya. Mana shu joyda birodarlar biz ahli sunna val jamoaning aqidasi to'g'risida dars qilyapmiz. Bizga nisbatan o'sha hashaviylik tariqatini, hashaviylik tushunchasalarini tarqatayotganlar, Imom Ash'ari, Imom Maturidiy rahimahumallohlarni aqlga suyanadi, Qur'on va sunnatni bular aqida matnlarida olmaydi, dalil qilmaydi degan odamlarga to'qmoq zarbalari kelyapti. Bu fanni, bu ilmni aytar ekanmiz, shuni yaxshi tushunib olaylik. Birodarlar, umrimiz buyog'i majhul. Qachon dunyodan ketishimiz ma'lum emas, lekin aytayotgan gaplarimiz tarixda sobit qolyapti. Bu gaplar bizdan keyingi avlod ham eshitadigan, xulosa qiladigan va bu masalalarni tahlil qilib, aql idrok egalari kim qayerda nimaga xiyonat qilganligini yaxshi ajratib olishi uchun aytayapmiz. Birodarlar, Maturidiy ash'arilar aqida matnlarida aqlga suyanadimi yoki matn sami eshitish orqali o'zlariga kelgan rivoyatlarga suyanadilarmi? Maturidiylarni katta allomalari hisoblanadigan Aliyul Qoriydan eshitamiz. Allohning sifatlari bila kayf deganining ma'nosi bu sifatlar Allohning sifatlari ekanligi kitob va sunnatda sobitdir. Kitob va sunnatda kelgan Alloh taolo yaf'alu ma yurid degan, inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar degan, masalan va huwa ma'akum aynama kuntum degan bir qancha Allohning ulug' sifatlarining barchasi kitob va sunnatda sobitdir. Faqat u sifatlar mutashobih sifatlardir. Mutashobih degani majhulatul kayfiyya, kayfiyati majhul bizga. Mutashobih ya'ni ma'noni o'zi qat'iy bitta ma'noda chegaralab bo'lmaydigan sifatlar. Masalan deylik, Alloh taolo iroda qildi. Bandada ham iroda sifati bor. Alloh taolo istavo qildi. Bandada ham istivo sifati bor. Istivoning lug'atiga tegishli. Alloh taolo yadulloh sifati bor. Bandada ham bu sifat bor, qo'l. Mana bu sifatlar mutashobih, lug'atni o'zi bilan mana shu ma'noni ifoda qiladi deb qat'iy qaror qilib bo'lmaydi. Biz nima deymiz? Kitob va sunnatda sobit bo'lgan sifatlarga iymon keltiramiz, mutashobih majhul kayfiyatga kirishmaymiz. Kasairi sifatil aliyya boshqa oliy sifatlariga kirishmaganimizdek. Haythu haqiqatuha khafiyatun anil bariyya. Allohning sifatlarining haqiqati bandalardan maxfi. Biz Allohning sifatlarining haqiqatini aniq kunhini, cho'qqisi chegarasini bila olmaymiz. Ya'ni chegara yo'q Allohning sifatlarida. Fayajibu alal mu'min an yu'mina biha. Nima bo'ldi endi? Hashaviylar Maturidiylarni tanqid qilib, Ash'arilarni tanqid qilib, aqida masalasida kitob va sunnatga ergashmaydi deya turdi.
Ali yuqori bu joyda ustiga bosa bosa ta'kidlay ta'kidlay bunaqa narsalarga bizning aqlimiz, iymonimiz, fikrimiz, idrokimiz yetmaydi. Biz bunga iymon keltirishimiz kerak, deyapti. Kitob va sunnatda qanday kelgan bo'lsa, shunda iymon keltirishimiz kerak, kayfiyatiga kirmasligimiz kerak, deyapti. وَيَعْتَقِدُ أَنَّ مُوْجِبَ الْعَقْلِ بَاطِلٌ فِي وَصْفِهَا. Mana bu ikkinchi, uchinchi, beshinchi zarba. Hashaviylarga, bugunning hashaviylariga. Aqli sog'lom, qalbi salim bo'lgan birodarlarimiz, bu fanni, bu ilmni yaxshilab eshiting. Mana bu joylarda o'sha bugunning hashaviylari, Maturidiy va Ash'ariylarga qilgan tuhmatlarini parchalaydigan gaplar ketyapti. Mo'min odam e'tiqod qilish kerak. Nimaga? Anna mujibul aql batilun fi wasfiha. Allohning sifatlarini vasf qilishlik, ta'riflashlikka inson aqli kuchi yetmaydi. Insonning mujibul aql botildir. Insonning aqli yetib bora olmaydi. Aqling yetmagan ishga aralashma degan gapni mana shu joyda qo'llayapti Aliyul Qori. Qani aql dalil degani? Bu joyda aqlni o'zini obro'sini, mezonini, og'irligini beradi o'ziga xos. Lekin birodarlar, bu joyda aql Allohning sifatlarini oqibatiga yetib bora olmasligini alohida ta'kidlayapti. 101-bet Aliyul Qorining Fiqhul Akbar kitobi. Mana raqamini aytib qo'yay, ba'zilar raqamga ish qilyapti. Raqamni tushungan xolos. Lekin matnlardagi xiyonatni mutlaqo tushunishmagan. Raqamini aytib qo'ydi-yu, falon bet dedi-ya, nomlarini aytib tashadi. Bu emas, birodarlar. Ilm emas. Ilm raqamlardan iborat emas. Mana bu joyda men ham raqamini aytib qo'ysam bo'ldimi? Unaqa emas. Yaxshi e'tibor qiling, birodarlar. Yaxshi e'tibor qiling. Idlaysa min mujarradi sha'nihi an yudrikaha. Allohning sifatlarini Allohning sifatlarini qanday ekanligini topishlikka aqlning kuchi yetmaydi. Maturidiy Aliy Qori. Maturidiylardan ekanligida ixtilof bo'lmagan zot. Shayx shunday dedi degan joylari kelsa Aliy Qorini, Maturidiy shunday dedi degan bo'ladi. U kishi aytibdi, Allohning sifatlariga aql ishlamaydi. Kitob va sunnatdan biz eshitamiz. Yana davom etyaptilar. Va kazalika yaqulu kullu rasikhin fil ilmi inda hukmiha. Allohning sifatlari, mutashobih bo'lgan sifatlar to'g'risida, kayfiyat to'g'risida ilmda rasikh bo'lgan, mustahkam bo'lgan zotlar ham aynan shu gapni gapirishgan. Nima deyshgan? Yaquluna va rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna kullu min inda robbina. Iymon keltiramiz, buning hammasi Allohdan ekanligiga deydi ilmda sobit bo'lgan odamlar. Maturidiylar ham shunday derkan, ilmda rosih bo'lgan zotlar ham shunday derkan. Demak, bu o'rinda birodarlar, hashaviylik toifasi, yangi chiqqan toifa, mu'min musulmonlar ichida ixtilof qo'zg'ashdan boshqa ish qilishmayotgan ekan. Chunki ular kitoblar ichida bitta jumlani ko'chirib olishib, mana falon kitob, falon sahifa, falon betda bundoq dedi deb hukmga ma'no aytar ekan, musulmonlarni aldayotgan ekan. Aldashayotgan ekan. Shuning uchun jonli muloqotga chiqib, bahs uchun kelisha olmayotgan ekan. Shuning uchun mana bu kitoblarni o'qiyotganimiz uchun bizga trolling urinish kampaniyalarini uyushtirishayotgan ekan. Shamsul A'imma Imom Saraxsiy o'zlarining usullarida aytadilarki, bu zot Hanafiylar, Maturidiylarni muhaqqiq ulamolaridan hisoblanadilar. Va hada li anna al-mu'minina fariqan mubtala bil in'an fi at-talab li darb min al-jahl bihi va mubtala bil wuquf an at-talab li kawnihi mukarraman bi naw'in min al-'ilm fihi. Mana shu o'rinda deydilar Imom Saraxsiy, mu'minlar ikki toifaga bo'linadi. Ikki toifa. Bir toifasi johillar, ularga nima buyruq imtihoni bor? Ularga shariatni o'rgan, ilm o'qi, ilm o'qigin degan imtihon bor.
Ular johil odamni ilm o'qigisi kelmaydi. Siz gaplashib yurgan, bugungi kundagi ijtimoiy mavzularda, ijtimoiy tarmoqlarda ham odamlarni kuzatsangiz, shu ikki toifa. Aksariyati johillar, ularga ilm o'qi degan gap imtihon. Chunki o'qimaydi aksariyati. Ilm o'qimaydi, kitob ko'rmaydi. Palonchidan eshitdim bilan hayotini o'tkazaveradi. Ilm o'qi, bu ilmning asli arabiy, bu ilmning asli Qur'on va sunnat. Bu ilmning asli salaf ummatning fahmi, bu ilmning asli salafdan bizgacha kelgan rivoyatlarning kuchi bilan, quvvati bilan turibdi desangiz, ilm o'qimaydi. Nima deydi? Ilm o'qish shart emas, Qur'ondan hamma gapirsa bo'laveradi deydi. Bu imtihon ularning tepasida. Shu gapni qilmasdan ilm o'qisaydi bular, shariatga amal qilishlik masalasida bu imtihondan o'tgan bo'lardi. Birinchi toifasi bu. Internetimiz biroz zaiflashib qolyapti. Xo'p, davom etamiz. Demak, mu'minlar ikki toifaga bo'lindi. Birinchisi imtihon borasida. Johillar ularga ilm o'qi deyildi. Ular ilm o'qishlik imtihonidalar. O'qimaydi johil. Johilga ilm kerak emas, dedi ko'tarib yursa bo'ldi. Hali dunyoga urinadi, hali boshqaga urinadi va bu ikkinchi toifa odamlar, ilmli odamlar. Ilmdan biroz nasibasi bor, lekin ularga endi falon joyda to'xtagin degan imtihon bor. Bir narsadan qaytarish ma'nosida endi bu ilmda chuqurlashmagin degan imtihon bor. Johilning imtihoni og'irroqmi? Ilm olib falon narsani o'rganma degan imtihon og'irroqmi desa, ular aytayaptiki, bizning ulamolarimiz olim odamlarga falon narsani endi o'rganma, bundan buyog'iga o'tma deyish imtihoni og'irroq. Nega olimni to'xtatish imkoniyati, olimning ilmga bo'lgan qiziqishini to'xtatish imkoniyati, ya'ni imtihoni og'irroq. Johilga farqi yo'q. O'qisa, shariatni bilsa, o'rgansa, shariatga amal qilsa, imtihoni shu. Lekin olim bir narsani bilib o'rganib, endi to'xtash kerak bo'lgan joyda to'xtay olmasligi uning imtihoni. Islom tarixida o'sha Mu'tazilalar, Jahmiylar, Murji'alar, Jabariylar, barchalarining eng katta boshlari juda katta allomalar bo'lgan. Oddiy odamlar bo'lmagan. Ular ilmda to'xtash kerak bo'lgan o'rinda to'xtamasdan bunga yetib boraman deb inson aqli quvvati yetmaydigan narsalarga o'zlarini mukallaf qilishib, oqibatda adashishdi. 73 firqaning barchasi, o'sha boshlari, eng kattalari ilm maydonida tanilgan odamlar edi. Ular fahmiyatni to'g'ri yo'nalishda tasarruf qila olishmay qoldi. فإن الابتلاء بمجرد الاعتقاد مع التوقف في طلب المراد بيان أن العقل لا يوجب شيئا ولا يدفع شيئا. اعتقاد قلشلك بلان بر نرسيجي اعتقاد قلب بنين أرقاسيجي تفتيش قميلر بولدو توختاتينلر اندان أرقاسيجي اتسيلر سيزلرگي امكانيات يوك چونال مي قلسلر ديشلك شنو بيان قلدي كي عقل هيچ نرساني حاصل قلال ميدي hech narsani dafam qila olmaydi. Ya'ni aql bilan bir narsalarga yetib boraman degan inson bir narsalarga yetib borishi mumkin, bundan buyog'iga kirma deyilishligi aqlning chegarasi borligiga dalolat. Buni bilib o'rnida joyida to'xtagan odam najot topadi. Buni bilib bu masalalarni qo'zg'amagan odam najot topadi. Buni bilib yoki buni bilmasdan aql ko'tarmaydigan masalalarni qo'zg'agan odam o'zini xaloq qiladi. Xalq ichida qo'zg'agan odam xalqni ham boshiga balo keltiradi. Bugun Maturidiylar adashgan, Ash'ariylar adashgan, salaf bilan falonchining aqidasi o'rtasidagi farq degan mavzular xalq orasida 99% aholiga
tushunarsiz bo'lgan mavzular. Buni qo'zg'ayotganlarni mana bu ma'nolardan olib xulosa qilsangiz, to'g'ri ish qilishmayotganligini ko'rasiz. Aql idrok qila olmaydigan, aql chegarasidan, doirasidan tashqari bo'lgan mavzularni xalq ichiga so'qish, ularni bu masalalar bilan mashg'ul qilishlikni oqibati hech qachon manfaat keltirmaydi. Faqat zarar keltiradi. Nima manfaat bor? Hozir shuni qo'zg'ashdan nima manfaat bor? Mana buni bayoni kelyapti. Falon sifatlarga iymon keltirasan, kayfiyatiga kirishmaysan deyishlik aqlning chegarasi borligini bayoni bu. فإنه يلزمه اعتقاد الحقيقة فيما لا مجال للعقل فيه ليعرف أن الحكم لله يفعل ما يشاء. Endi qazo masalasida, qazo va qadar masalasida nima uchun Alloh taolo kufrni yaratdi degan savollarga biz Allohning irodasiga topshirishimizning sababi aqlning majoli uni yetishlikka yetmaydi. Aqlning majoli qayergacha yetadi? Bu Allohning xohishi, irodasi va u xohlaganini qiladi. Va qazo va qadarni majburiy qilib yozib qo'ygani yo'q. Ixtiyoriy sifat qilib yozib qo'ydi. Bandadagi kasb va ixtiyor kufrni tanlasa, o'zining hikmati taqozosi bilan kufrga ham imkon beraveradi Alloh taolo. Chunki kufrdan zararlanmaydi Alloh taolo. Qo'rqmaydi kofirning kufridan. Wala yakhafu 'uqubaha. Kofirni azoblashligidan qo'rqmaydi. Oqibatidan qo'rqmaydi. Nima qilarkina buni azoblasam demaydi Alloh taolo. Mana bu hikmat aqlning chegarasi to'xtash kerak bo'lgan joy. Chunki undan uyog'ida aqlni imkoniyati, majoli yo'q. Nima bo'ldi endi? Maturidiy ash'ariylarga sakrayotgan birodarlarim. O'sha bir joydan kesib olib gapirmasdan bu tomonlarni gapirsanglar, sizlar o'zingizlarga o'zingizlar raddiya bergan bo'lasizlarmi yoki haligacha so'z o'yini qilib qochib yurasizlarmi? Mana bosa-bosa, ta'kidlay-ta'kidlay, qayta-qayta Ali yuqori aytayaptilarki, aqlning majoli yo'q joyda to'xtash kerak. Kitob va sunnatda kelgan sobit bo'lgan sifatlarga iymon keltirish kerak. Uning kayfiyatiga kirishmaslik kerak. Ayni salafning aqidasini davomi Maturidiylarning aqidasi. Aqlning majoli bo'lmagan joyda Allohning hukmini taniymiz biz. Alloh xohlagan ishini qiladigan zotdir. Va yahkumu ma yurid. Xohlagan iroda qilgan narsasini hukm qiladi. Intaha bu Shamsul Ayyimi Saraxsiyning gaplari. Gaplarini keltiryaptilar. Buni Aliyul Qori keltiryaptilar. Aliyul Qori deb aytishimiz sababi Aliyul Qori buni Ahli Sunna val Jamoaning Maturidiy aqidasiga matn sifatida keltiryaptilar. Ya'ni Ali al-Qori shuni ta'kidlay, tasdiqlayaptilar ya'ni. Davomida o'zlari aytadilar: "Hosiluhu anna al-wajh ath-thani huwa al-aqwa." Qaysi imtihon kuchliroq? Kimning imtihoni kuchliroq? Johilning imtihoni kuchliroqmi? Xatarliroqmi? Yoki olimning imtihoni xatarliroqmi desa, Ali al-Qori olimniki xatarliroq deyaptilar. Johil ilm o'rganmasa, jaholati bilan ma'lum bir doirada o'ziga zarar yetkazadi. Olim to'xta degan joyda to'xtamasdan davom etaversa, xalq tushunmaydigan masalalarni taftish qilib o'rganib davom etaversa, u ko'proq zarariga uchraydi. Fa innahu imanun bil amril g'oybiy la roybiy ladi la havvalil aqli fihi. Yana ta'kidlayaptilar Ali al-Qori o'zlari. Chunki ikkinchi imtihon olimlarga falon joyda to'xta endi, bundan buyog'iga kirmagin deyishlik g'aybiy amrlarga iymon keltirishlikni talab qilinadi. Aqlning nasibasi bo'lmagan, shubhasiz bo'lgan, iymon keltirish kerak bo'lgan narsalarni aqlning nasibasi yo'q bo'lgan masalalarda unga to'xta deyilgan bo'ladi. Keyin mana shu imtihonda odamlar aqliga suyanib xatarli ko'chaga kirib ketib qoladi. Barcha qadimda o'tgan xashaviylar, karromiyalar,
o'sha mutazilalar barchasi mana shunga o'xshagan masalalarda to'xtash kerak bo'lgan o'rinda ko'p kavlab, ko'p maydonni falsafaga to'ldirganligi uchun ular jamoatdan ajrab chiqib ketishdi. Maturidiy ash'ariylar kalom masalasida ularga javob berishliklari o'zlaridan o'zlari kalom ilmiga asos solishlariga tanqid qilinmasligi kerak. Nimaga? Maturidiy ash'ariylar kalom ilmiga asos solganlari yo'q. Kalom ilmi bilan ahli sunna val jamoaga to'xtamasdan hujum qilayotgan jamoalarni ko'rgan ahli sunnaning bu ikki shayxi ularga o'zlarining qurollari bilan qarshi hujum uyushtirishdi va dunyoda shu kunga qadar, mana shu kunga qadar ash'ariy va maturidiylik aqidasining usuliga oyoq bosib bu ummat yetib kelyapti. Bu ummatni 700 yil, 800 yil Usmoniy xilofati boshqargan. Usmoniy xilofati 100% maturidiy aqidasidagi zotlar bilan boshqarilgan. Imomlari shunaqa bo'lgan. Hanafi mazhabining deyarli barchasi maturidiy. Shofiiy mazhabining deyarli barcha ulamolari ash'ariy bo'lgan. Shundoq katta bitta madrasani adashganlar deb oddiy aytib yuborishligi va qalbida biroz o'sha virusdan, xashaviylik virusidan zararlangan odamlar o'sha bolalarning kitobni raqamini aytishligiga mahliyo bo'lib ularga qo'shilishligi ularning shubha va gumonlaridan nasibador bo'lishligiga sabab bo'ladi. Biz buni oldini olmoqchimiz. Ko'zingizni oching birodar. Ash'ariy va Maturidiylarga tosh otish oson emas. Otgan toshingiz aylanib peshoningizga tarsillab tekkan paytida kech bo'lmasin deb aytyapmiz biz. Wala lazzatan littabi'i. Aql uchun majol yo'q. Ya'ni aql yetmaydi. Allohning sifatlarini tagiga yetaman desiz, aqlni imkoniyati yo'q. Va tabiatda insonning tabiati lazzatlanadigan narsa emas bu. Masalan, qorin to'ymaydi. Istavo alal arsh to'g'risida bahsni kirib oxiriga yetib boraman deng, qorin to'ydiradigan masala emas. Xashaviylar nimaga bu masalalarni ko'taryapti degan savolimizga javob bermasdan bular bularga qarshi raddiya qilgan gapimizni mana bular kalomdan gapiryapti degan gap tarqatishyapti. O'zi bunaqangi virusga, ya'ni Alloh taolo bu biroz ilmdan nasibador qilib to'xta degan joyda to'xtamagan imtihondan o'tib ketgan odamlarda shunaqa qaysarlik bo'ladi. Ular o'zlarini oqlash uchun har qanday o'yinni qilishadi. So'z o'yini bormi? Ulamolarning kitoblaridan boshi bilan oxirini olib tashab o'rtadagi gapni keltirib, xalqni ko'zini shamg'alat qilishlik uchun bunaqa ishlarni qilishadi. Hozir aqlga majol yo'q. Aql bunaqa paytda ishlamaydi. Kitob va sunnatda kelgan dalillarga biz mustahkam iymon keltirishimiz kerak deb bir betni to'xtamasdan alil qora aytibdilar. Bu betdan birorta matnni keltirgani yo'q xashaviylarning bugungi kundagi qo'shtirma ichidagi shayxi. Nimaga keltirmayapti? Maturidiylarni aqliga suyangan, kitob va sunnatdan olmagan degan tuhmat qilayotgan edi. Bu betdagi buncha gap qatta qoldi. Buni nimaga otib yuboryapti? Demak, o'qimagan buni. Buni o'qigandaydi, unga buyurtma berayotgan orqasidagi domlalariga aytardi: "O to'xtanglar, Ali qori axir aqliga majol yo'q deb turibdi-ku", derdi. Maturidiylar aqida demish, aqlni dalil qilarmish. Kitob va sunnatmish, dalil emasmish. Falon kitobning falon raqamli falon betidagi gap. Asha raqamga mahliyo bo'lib yuribdi bechoralar. O'zi qalbida shunaqangi zayiqiga moyillik, botilga moyillik borlargina uni gapini ko'tarib mahliyo bo'lib o'tirishibdi. Asl haqiqat kitoblarda turibdi, birodarlar. Shuning uchun jonli muloqotga chiqinglar, shuning uchun kelinglar bahs qilamiz degan da'voni shuning uchun qilyapmiz. Ochib ko'rsatamiz, mana uni nima degani bu deymiz. Nima degani? La majala lil aql degan nima degani? Aqlning majoli yo'q bunaqa masalalarga, deyapti Maturidiylarning imomlari. Biz aybimiz kitobning varaqini aytib bermayapmiz. Mana falon varaq demayapmiz.
Çünkü atrofidagi odamlarni mahliyo qilib aldashlik bizni tabiatimizda yo'q. Bal mujarradu ittiba'il haqqi ala ma warada bihi sama min janibi shar bi xilofil avval. Chunki bunaqa masalalarda yana qaytadan ta'kidlayapti birodarlar. Bunaqa masalalarda haqqa tobi bo'lishlikning o'zi sam'iy dalillar bilan vorid bo'lgan. Mana bu gap. To'qmoq bilan xashaviylarning peshonasiga urilgan udar bu. Aperkot bu. Ali Qori aytibdi. Ali Qoriyni matnlarda turibdi. Nima deyaptilar? Bu kabi qazoning Allohning sifatlaridan ekanligi, qadarning Allohning sifatlaridan ekanligi, mashiat Allohning sifatlaridan ekanligi va shunga o'xshagan boshqa sifatlarning kayfiyati qanday ekanligi to'g'risidagi gaplar inson aqli uchun majol, insonning tabiati topa oladigan, qorni to'yadigan gaplar emas bular. Inson aqli yetib boradigan gaplar emas bular. Bular qanday gaplar? Iymon keltirish kerak bo'lgan gaplar va sam' bilan vorid bo'lgan. Sam' kitobi sunnat shu. Sam'iy dalillar deyiladi. Biz quloqimiz bilan eshitganmiz. Qattan eshitdik ustozimizdan. Ustozimiz kimdan eshitdi? Ustozidan. Ustozimiz kimdan eshitdi? Ibn Hajardan. Ibn Hajar kimdan? Imom Buxoriydan. Imom Buxoriyning 3ta, 4ta, 5ta sanatlari Rasulullohdan kelyapti bizga. Men bitta misol tariqasida aytayapman. Sam'iy dalil degani kitobi sunnat degani. Shariat tomonidan sam'iy dalillar bilan kelganligi uchun iymon keltiramiz. Aqlimizga tusharmikin, yo'qmikin demaymiz. Mana bu imtihon ahli ilmlarda bu masalalarda endi sen to'xtatgin, Allohning sifatlari to'g'risida xalq tushunishligi qiyin bo'lgan yoki o'zing ham aqlingning majoli yetmaydigan masalalarda kirib, bu masalaning kayfiyatiga kirmagin degan imtihon. Birinchi imtihondan ko'ra shiddatliroq. Birinchi imtihon nima edi? Johiliga ilm o'qi deyish kerak, deyilgan edi. Johiliga ilm o'qi deyishlik, johil ilm o'qishlik imtihonida olimga biroz ilmi bor odamga mana bu ilmda to'xta deyishlik imtihonidan yengilroq johilniki. Chunki ilm olim odamni to'xtatish qiyin. U o'rganaveradi, o'rgangisi kelaveradi. Yana deyaveradi. Mana shu yana-yanalarda qayerda to'xtasa, to'xtash kerak bo'lgan joyda to'xtasa, ahli sunnaning vasat o'rtalig'ida qoladi. To'xtamasa, keyin oqibati yo mu'tazilaga, yo xashaviylarga. Bugungi kunning xashaviylari shuning uchun odamlarning bugungi aqli ko'tara olmaydigan mavzuni ko'tarishlarining sabablarini biz shuning uchun botil sabablar deyapmiz. وبهذا يظهر أن الانقياد في العبادات التعبدية أفضل وأكمل من غيرها. شنو uchun birodarlar ta'abbudiy bo'lgan Alloh buyurganligi uchun qilamiz. Nimaga buni buyurdi demaymiz? Alloh buyurganligi uchun qiladigan amallar undan boshqa amallardan ko'ra afzal hisoblanadi. Alloh taolo masalan deylik bizga namozni buyurdi. Namoz 5 vaqt. Biz bunga 5 vaqt ekanligida savol so'ramaymiz. Nimaga? Chunki bu 5 vaqt qilib belgilanishligi ta'abbudiy amal hisoblanadi. Alloh buyurgan buni. Buni uchun qilamiz. Nimaga bomdod 2 rakat demaymiz? Alloh buyurdi, ta'abbudiy qullik jihatimizdan amal qilamiz. Nimaga peshin 4 rakat? Nimaga asr 4 rakat? Nimaga shom 3 rakat demaymiz? Bular ta'abbudiy. Aql bilan topib bo'lmaydi, Alloh buyurdi shundoq. Shuning uchun bunga amal qilamiz deb amal qilamiz. Eng afzal amal shu. Idla havvalin nafsi fiha. Chunki bunaqa narsalarda insoniy tushunchalarga o'rin Allah subhanahu wa ta'ala merhamet kıladı ki a'udhu billahi minash-shaytanir-racim ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Allah ta'ala sizlerge deydi ve ma utitum minel ilmi ilimden fakat az ginesi berildi. Bu joyda hasr degen qoida bor mana shu oyatda. İlla istisno bilan kelyapti.
ma bilan illa kelsa faqat va faqat bo'ladi. Illa faqat va faqat ozgina ilm berildi. Ilm oz bizning internetdagi uzilishlar uchun sizlardan uzr so'raymiz, lekin uzilgan paytda to'xtatib turibmiz. To'xtatib davom etaveramiz inshaalloh. Yana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bizga oz ilm berilganligini ta'kidladi. Mana shu oz ilm biz aqlimizning doirasida ilm hisoblanadi. Aqlimiz yetmagan narsaga nima qilishimiz kerak? Iymon keltirishimiz kerak. Aqlimiz yetmagan masalaga iymon keltirish doirasida bobidan hisoblanadi. Aqlimiz yetmagan ishlarga aralashmasligimiz. Bugun eng katta ixtilof, eng katta zarar İslom ummatining orasidagi eng katta parchalash ishlari aqli yetmagan ishlarni odamlar ichiga tarqatish va aqli yetmagan ishlarga odamlarning aralashishligi oqibatida kelyapti. Bu xatar birodarlar. Aqli yetmagan ishga inson aralashmasligi kerak. Va warada la adri nisful ilm. Bilmayman deyish ilmning yarmi ekanligi to'g'risida asarlar vorid bo'lgan. Va qila al ajzu an darkil idroki idrokun. Idrokni ojizligini sezish, ya'ni men idrok qila olmayman deyishlik o'zi idrok. Allohning sifatlari to'g'ri. Yoki batta mutlaq ma'nosi ham bor. Waqad su'ila Ali radhiyallohu anhu an mas'alatin fa qala la adri wa huwa 'ala al-minbar. Ali radhiyallohu anhu dan bir masala so'raldi. U kishi minbarda turgandilar. Minbarni bilamiz. Minbar oddiy qavm, ya'ni tekis yerda turgan qavmdan biroz 2-3 pag'ona tepaga chiqib gapiradigan joy. Minbarga chiqib gapirayotgan ekanlar. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni bilamiz. Hazrati Ali ning sharaflari, husni xulqlari, u kishining shijoatlari, payg'ambarning kuyovi ekanliklari, xilofatga haqdor zot ekanliklari va bir qancha fazilatlari odamlarning hasadini qo'zg'agan. Hasad orqali u kishiga o'z davrlarida juda katta ta'nalar uyushtirishgan. Nima qilib bo'lsa ham xatosini topib, u kishini malomat qilishlik uchun vazifalangan odamlar bo'lgan. Oylik olib faqat shuni qilib yurishgan. 1400 yil oldingi gapni gapiryapman men. Hozirgi gapni gapirmayapman. Hozir trollar haqida gapiryapti demang. O'sha paytdagi gapni gapiryapman. Ya'ni bu hodisalar bugungi kunning trollari, bu ishni qilayotgan Burxoniddin ibn Ziyovuddin kabi o'sha kofirning malayligini qilayotganlar Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga ham o'tirib olishib, gapini aylantirib, uzib kesib, o'sha paytning montajiga ko'ra Ali kofir bo'lib undoq qildi, Aliga savol berib, o'zini bildirmasdan. Shunaqa qilib o'tirishardi. Hazrat Ali minbarda ekanlar bir masalani so'rashdi. Bu kishilar adri dedilar. Bilmayman buni dedilar. Shunda aytdiki o'sha haligi odam kayfa tattali'u fawqa hada al-maqam al-anwar. Nimaga bu maqomga chiqib olding bo'lmasa dedi. Gapni qarang, Hazrat Aliga aytayapti. Bilmasang, bu masalani bilmasang nimaga chiqib olding tepaga deyapti. Bir maqomga chiqib olasanda, sandan masala so'rashsa, la adri deysan. Bir savolga, senga chiroyli bir savol berdik, bu savolga la adri, bilmayman deysan, ya'ni minbarga chiqib olganingga o'laymi? Dedi. Hozir nima deyshadi? Ahli ilmlik da'vo qilasiz-u? Ahli ilmlik da'vo qilasan san, deydi. Vaholanki u odam biror marta ahli ilmman deb da'vo qilgan bo'lmaydi. Uning nazdida ahli ilmda o'zi tan oladi ahli ilmligini uni. Lekin savol berib bir uchirib qo'yay, savol berib bir buni obro'siga hujum qilib qo'yay, buni gaplarini bir kesib odamlarga bir masxara qilib qo'yay deydi. Ya'ni qaysi saftaligini ko'ravering. Bu saf Hazrati Ali davrlarida ham ma'lum edi. Pastda o'tirib olib Hazrati Aliga hasaddan Hazrati Alining haybatlarini sindirish uchun berilgan savol edi. Hazrati Ali buni bilgan edilar. Shuning uchun aytdilarki uning savoliga la adri dedilar, bilmayman dedilar. Haligi odam aytyapti. Nimaga minbarga chiqib olding bilmasang? U minbar san bilmaydigan odamlarning joyi emas, tush minbardan degandek. Xilofatga san loyiq emassan degan gapning boshlanishlari bular. Chunki shu savol berganlar keyin-keyin borib san kofirsan deb Hazrat Aliga tashashdi. Taqola aytdilarki,
inni sa'idtu bi qadri ilmi bil ashiya. Men bu minberge, doğru minberge kotarıldım. İki pağana yok ki üç pağana kotarıldım minberge. Bu şey bilgen narsalarım miqdarıca kotarıldım. Şunca narsa bilemem. Uşan için şu iki pağana, üç pağana kotarıyor, kotarıldım. Lau tala'tu bi miqdari cehli lebelagtu seme. Eğer bilmegenlerim miqdarı da kotarılganım deydi, Osmanga yeterdi başım degenler. Xuddi şunga o'xshagan savol Hazreti Abu Yusuf rahimahullohga ham berilgan. Abu Yusuf xalifaning oldida qozilar, qoziy quzot. Xalifaning oldida o'tiribdilar, u kishiga bir kishi savol berdi. Xuddi mana shunaqa savoldi. U kishi aytdilarki, bilmayman dedilar. Haliga odam aytdiki, ba'zilar bu o'sha qiylani xalifani o'zini aytishgan. Xalifa Abu Yusufga savol berdi. Savol berganda, "Men bilmayman buni" dedilar. Shunda xalifa aytdiki, "Siz" dedi. "Siz" dedi. Qozisiz, Baytul Moldan oylik olyapsiz. Shu bilish uchun oylik olyapsiz. Nimaga bilmaysiz siz dedi. Ahli ilmlarga shunaqa odamlar bo'ladi har doim. Bilmayman deyishligi bu fazilat. Odamni ba'zan bilmayman emas, aksar holatda bilmayman deyishligi fazilat u. Bilmayman desa yoki savolga javob bermasa ta'na qilinadi. Sen deydi undoqsan, sen deydi bundoqsan. Bugün kunda ham bor bu. Lekin bilmayman deyishlik fazilat bu. Abu Yusuf aytdilar ki, ha dedilar. Baytul moldan oylik olaman, o'sha bilgan miqdorimga olaman oylikni. Agar bilmagan miqdorimda olganimda edi, baytul mol tugul sizni ham hamma mulkingizni olardim degan. Bilmaganimga oylik olmayapman, to'g'ri. Bilganimga oylik olyapman. Ozgina beryapsan, kunimga yarayapti puling. Bilmaganimga oylik olganimda edi, bütün saltanatingizni o'zlashtirib olardim degan ekanlar. Shu joyda birodarlar to'xtatamiz. Umumiy xulosa shu, Alloh subhanahu va taoloning qazo va qadar sifatlari Allohning azali sifatlaridan, mashiat Allohning xohish irodasi, bu ham Allohning azali sifatlaridan. Bu masalalarni hozir davomi ham bor. Bugungi darsimizni shu joyda muxtasar qilib yakunlaymiz. Muxtasar qilmoqchi edik, yana bir soatdan oshib ketdi. Demak, umumiy xulosa shu. Qazo va qadar Alloh subhanahu va taoloning ijmoliy va tafsiliy bayon sifatlariga kiradi. Ya'ni ma'nosini aytayapman. Allohning azaliy va abadiy sifatlaridan u. Qazo ijmoliy ma'noda bir narsa, bir borliqdagi bo'ladigan ishlarni yozuvi. Qadar uning ijrosi, miqdori. Yoki ziddi ham bo'lishi mumkin ikkalasining o'rtasidagi gap. Kufrning yaratilishligini Alloh taolo yaratadi. Lekin kofirning kufrni tanlaganligi, uni kasb qilganligi uchun uni jazolaydi. Mu'min ham iymonni tanlagani uchun uni iymonining natijasini yaratadi, iymonni tanlagani uchun unga abadiy jannatni beradi. Bu suhbatimizni qayta-qayta eshitishlikni tavsiya qilamiz. Alloh nasib qilsa, bu masalada yana suhbatimizni davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk. ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي